Yolg'on haydadimi? Tuhmat qurdimi? Qora bulutlardan yoqqan yomg'irdek. Haqiqatni kim xushlamadi? Shirin yolg'onlarga almashdi uni. Toji Mahal tovlanib porlab turganda. Buyuk davlat arbobi Shahanshoh Buyuk Bobur avlodimiz. Diplomatiya ajoyib universitet. Bundan yuqorida, yaxshi joylarda, xalqaro nimalarda ishlab yurishinglar tilakdoshman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamkorligimiz davom etadi. Diplomat bo'lib, hamma joylarda ishlashinglar tilakdoshman. Sog' bo'linglar. Rahmat.